Assalomu alaykum, hurmatli Uyg'ur adabiyotida yurishlik tor darsining qisqa ishtirokchilari. Bugun biz oldingi soat darsimizning davomi sifatida davomli Uyg'ur adabiyot tarixininki keyingi qismini so'zlaymiz. Bizningki Navoiydan keyingi Uyg'ur adabiyotida so'zlaydigan minglarcha adiblarimiz bor. Bu adiblarning hammini bir-birlab tonishtirish, asarlarini tonishtirish va sizlarga ular haqida ma'lumot berishga bizningki vaqtimiz intayin yetarsiz bo'lg'achqa, biz vaqt munosabatini ko'z tutib Uyg'ur klassik adabiyotida Navoiydan keyingi vakil xarakterli cho'qim tonishtirish bo'lmaydigan bir turkum Navoiydan keyingi Uyg'ur klassik adabiyotiga vakillik qila oladigan har qaysi davrlardagi adiblarni tanishtirishni muvaffaq topdik. Navoiydan keyingi Uyg'ur klassik adabiyoti degan vaqtimizning o'zida bizning birinchi bo'lib kallimiz kelgan ism bo'lsa 1512-yil qurilgan Saidiya davlatining qurg'uvchisi Sultan Saidxon. Sultan Saidxonningki bizning kunimizgacha yetib kelgan faqat birli parcha g'azali bor. Ya'ni qaysi gulshanning siningdak bir guli ranasi bor, qaysi gulning bir miningdak bulbuli shaydasi bor degan sadr bilan boshlangan faqat birli parcha g'azali bugungacha bizga yetib kelgan birdan bir asaridir. Garchi Sultan Saidxonning birli parcha asari bizga yetib kelgan bo'lsa-mu, ham sudimi dengizning aksini ko'gil bo'lgandek, uning yuksak balog'atini, badiiyligi ustun bir adib ekanligini bir parcha g'azaldan ko'rib olamiz. Sultan Saidxondan keyin bir adib bo'lsa, Sultan Saidxonning o'g'li Abdurashidxondir. Abdurashidxon o'z davridagi nihoyat ma'rifatparvar, ilg'or, shu davrdagi Uyg'urlarning madaniy ma'rif ishlariga intayin ahamiyat bergan nihoyat yaxshi podshohlarimizdan biridir. Undan keyin Sulton Abdurashidxondan keyin yakan yashab o'tgan shu davrdagi ordu ishlarda orduninki ma'rif va san'at ishlariga o'zining umrini bag'ishlagan yana bir ustozimiz Yusuf Qidirxondir. Yusuf Qidirxonninki Qidirxon divoni nomli bir divonning bog'ligi ma'lum. Undan keyingi davr bo'lsa Sulton Abdurashidxonning ayoli biz bilgan muqomshunos shoira Malik Amannisoxon. Malik Amannisoxon o'zining hayotida ko'p she'rlarni yozgan, o'shq muqomni boshdan oxir sistemlashtirib ratlashga zo'r to'p qo'shgan. Undan boshqa o'zining ishrat engiz degan o'zi xos bir muqam ijod qilganlikmi tarixiy manbalardan ma'lum. Bundan boshqa Malik Amannisoxonningki Axloqiy Jamila nomli bizniki xonim qizlarimizga atab yozgan bir pandi nasihat xarakterlik bir asarninki borligi ma'lum. Shoiramizning yana Shuruhul Qulub nomli bir she'rlar divonining borligi bizga ma'lum. Shoir Amannisoxondan keyin bo'lsa, bizning klassik adabiyotimizda mayli adabiyot nuqtasidan bo'lsin, mayli tezkir tarixchilik nuqtasidan bo'lsin, favqulodda muhim o'rin tutilgan Tarixiy Rashidi nomli tarixiy asarning avtori Mirza Haydar Quragan keladi. Mirza Haydar Quragan 1500-yil tug'ilib, 1551-yil vafot bo'lgan bo'lib, 51 yillik ma'rifatga, ilmga bag'ishlangan bu hayotida O'rta Osiyo, jumladan bizning vatanimiz Sharq Turkiston, Iron, hozirgi Iroq, Afg'oniston qatorliq mush ko'pligan rayonlarning siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy, kultural hayotidan intayin qimmatli uchurlarni bergan O'rta Osiyo tarixidagi kam bo'lsa bo'lmaydigan nihoyat mashhur asar Tarixiy Rashidni yozib chiqqan. Tarixiy Rashiddan boshqa o'zining yana Jahonnoma deydigan yana bir parcha asar yozganligimi tarixiy manbalardan bizga ma'lum. Tarixiy Rashidning avtori Mirza Haydar Quragandan keyinki biz yetib chiqqan yana bir tarixchi bo'lsa Shah Mahmud Jo'rosdir. Shah Mahmud Jo'ros Tarixiy Rashidni yozgan Mirza Haydar Muhammad Quraganning asaridan o'qib, uning davomi sifatida yozgan Tarixiy Rashidi Zayli, ya'ni Tarixiy Rashidning davomi nomli asar bilan bizningki 16-asr Uyg'ur klassik adabiyot tariximizda intayin muhim o'rin turgan bir adibimizdir. Elchir Navoiydan keyingi Uyg'ur klassik adabiyotida Elchir Navoiyni o'ziga pir tutgan, ustoz tutgan, uning yaratgan badiiy yuksak pallasini yetishni ko'zlagan ko'plagan klassik shoirlarimiz chiqqan. Bu shoirlarimizdan 17-asrning boshlarida yashagan Muhammad Emin Heriqtiyninki Heriqtiy degan bir klassik shoirimiz bor. Muhammad Emin Heriqtiy hayotida ikki xil taxallus qilgan bo'lib, dastlabki davrda yozgan asarlarga Heriqtiy taxalluslar yozgan. Masalan, bu davrlarda Muhabbatnoma Mehnatkom degan bir tarixiy dastoni Uyg'ur klassik adabiyotida alohida o'rin turdi. Undan keyingi yana bir taxallusi Gumnom, ya'ni nomi gum bo'lg'ichi, nomi yo'qolg'ichi ma'nosida hayotini keyingi davrlarda qo'llangan yana bir taxallusdir. Muhammad Emin Heriqtiy mayli Heriqtiy nomida bo'lsin, mayli Gumnom taxallusida bo'lsin, bizga shu davrning Uyg'ur klassik adabiyotida vakil xarakterlik bir turkum asl asarlarni yozib bergan shoirimizdir. Muhammad Emin Heriqtiydan keyingi bizniki yana bir klassikimiz bo'lsa Muhammad Sidiq Zalilidir. Zalili Uyg'ur klassik adabiyotida o'zining yozgan g'azallari bilan, dostonlari bilan va intayin yaxshi yozgan bir turkum she'riy shakllari bilan Uyg'ur klassik adabiyotida alohida o'rin turdi. Muhammad Sidiq Zaliliningki garchi kunimizda Zalili divonidan iborat birla divoni nashr qilingan bo'lsa-mu, uning yana Zalili divonidan boshqa
yazgan eserlerden Separname, Tezkire-i Çilten, Kichik divan qatarlıq bir türküm eserleri var. Haliliyden keyinki yana bir bizningki Uyghur klassik edebiyatınınki yetişken şairi bolsa Harabatidir. Harabati bizning vatanimiz Sharq Turkistondagi Xotan diyorida yashab o'tgan mashhur shairi bo'lib, bu butun hayotida yozgan asarlarini Kulliyati Masnaviy Harabati nomida jug'lab shu davrda divan qilib keyingilarga miros qoldirgan. Harabatidan keyingi yana bir Uyghur klassik edebiyatiga vakil qilgan shairimiz bo'lsa Divan-ı Mahsuni nomli mashhur divanning avtori Mahsun taxallusidagi shoirimizdir. Bu davrlarda yana 1747-yili tuzilgan ekanligi bizning tadqiqotchilarimiz tomonidan ma'lum bo'lgan Divan növbetining avtori Növbetimo 17-asr Uyghur klassik edebiyatimizga intayin muhim vakil xarakterlik yozuvchilarimizning adiblarimizdan biridir. U davrlarda növbetidan keyin yana Futuhi, İbrahim Mashhuri, Molla Mu'min Yarkandi, Garibi, Muhammad Sadiq Kashgar qatorliq ko'plagan bizningki shoirlarimiz yetishib chiqqan. Biz 18-asr Uyghur klassik edebiyatiga qaraydigan bo'lsak, Lejli Majnun nomli mashhur dastonning avtori Molla Fazil, Mashhuri, Qalandar, Muhammad Sadiq Kashgar qatorliq nurg'un adiblarimiz bizning Uyghur klassik edebiyatimizda alohida ko'zgichalik qilib turadi. Bu shoirlar ichida bo'libmi Qalandar taxallusidagi bu shoirimizniki she'rlardagi, bo'libmi g'azallardagi ma'noning tiralligi, liriklik xususiyatining kuchlikligi, ishlatilgan so'zning fasohatligi bilan o'z davridagi shoirlardan intayin ro'shan farqlanib turadi. 18-asr Uyghur klassik edebiyoti degan vaqtimizda yana bizning bu 18-asrdagi Uyghur edebiyatiga vakillik qilgan intayin muhim adiblarimizdan birisi Abdurrahim Nizaridir. Abdurrahim Nizari 1770-yil tug'ilib 1848-yil vafot bo'lgan bo'lib, Abdurrahim Nizari o'z umrida Rabiya Saidin, Farhod Shirin, Lejli Majnun, Mahsun Gulnisa qatorliq Uyghur klassik edebiyotidagi munavvar bir turkum dastonlarni yozib qoldirgandan so'ng lirikalik xususiyat intayin kuchli bo'lgan, bizga bir turkum intayin yaxshi g'azallarni yozib qoldirgan. Abdurrahim Nizaridan keyingi bizningki 18-asr Uyghur klassik edebiyatimizning vakil xarakterlik intayin mo'l g'usulliq yozuvchilarimizdan, adiblarimizdan biri bo'lsa Turdi Nazim G'aribidir. Turdi Nazim G'aribi 1802-yil tug'ilib 1862-yil vafot bo'lgan bo'lib, u o'zining 60 yillik hayotida Uyghur klassik edebiyatida Bahramidlaram nomli mashhur dastonini yozib qoldirgandan so'ng 36 mavzu, 58 savol, 1956 misradan tarkib topgan Divan-ı G'aribi nomli mashhur she'riy asarni bizlarga yodgor subtir qoldirib ketgan. Undan keyingi sanaydigan mashhur klassiklarimizdan Emir Husayn Saburiyning Malaqat nomli mashhur asar keladi. Men shu o'xshash davrda yashagan Nurzaxon Ziyoyiningki 4800 misralik Mahsunul Vaizi nomli mashhur asari, uningdan boshqa yozgan Vamuqu Uzra, Mas'udi Dilaram nomli tarixiy dastonlarmi Uyghur klassik edebiyatimizning intayin yaxshi ulgulik namunalaridandir. Undan keyin yana bir Uyghur klassik edebiyatimiz shoiri bo'lsa, ya'ni Zafarnoma nomli tarixiy dastonning avtori Molla Shokirdir. Gerçi Uyghur yozma yodikorliklari sifatida bizga o'zining asarlarini yozib qoldirmagan bo'lsa-mu, 18-asrda yashagan Nozugum, ya'ni o'ziningki tarixiy qo'shoqlari bilan o'zi yaratgan xalq egzi edebiyoti bilan 18-asr Uyghur edebiyotida biz cho'qim sanab o'tishga tegishli bo'lgan intayin muhim vakillarimizdan biri. Gerçi Nozugum Qashqardan Ilg'a Manju davri surgun qilingan bir turkum Uyg'urlar tarkibida bo'lsa-mu, lekin o'ziningki isyonkor ruhi, fidokorlik, o'ziningki hayotidan ustun qo'yilgan axloq qarashi bilan bizga Uyg'ur klassik edebiyotidagi shundaqla Uyg'ur ayollar tarixidagi intayin irodali, haqqoniyatchi, o'ziningki iffetini, axloqini o'zining hayotidan ustun ko'radigan nəhayət qimmatli qarashlarni va bir turkum jangovar intayin esil mardona qo'shoqlarni biz qoldirib ketgan. Yana shu davrda 18-asr Uyg'ur edebiyotiga, Uyg'ur edebiyotining oxirgi davrlarida intayin muhim asarlarni yozgan klassikarimizdan biri bo'lsa, Molla Bilal bin Molla Yusuf Nazimiydir. Molla Bilal bin Molla Yusuf Nazimiy 1824-yili G'ulji tug'ilgan bo'lib, 1887-yili hozirgi Qozog'istonning Yettsu rayonida vafot bo'lgan. U o'z hayotida yozgan bütün g'azallardan G'azaliyat nomli bir divan tuzgandan boshqa tarixiy shaxs bo'lgan Nozugum haqidami Nozugum nomli bir dastoni, uningdan boshqa Changmoz Yusufxon, G'azot Darmelkuchin qatorliq tarixiy dastonlarni nəhayət kuchli bo'lgan bir badiiy uslubda intayin ustalik bilan va yuksak bir badiiy mahorat bilan yozib qoldirgan. Bo'libmi G'azot Darmelkuchin va Changmoz Yusufxon qatorliq asarlar bizning yolg'iz 18-asr Uyg'ur edebiyotida emas, 18-asrdagi Uyg'urlarning hayoti, tarixi, kültürü, diniy ko'z qarashlari, shundaqla hayotga va jamiyatga bo'lgan tushunishlari jihatimi bizni nəhayət mo'l uchur bilan ta'minlaydigan
Uyghur klassik edebiyatimizga intayin muhim eserlerdir. Uyghur klassik edebiyatida özününki tezkirçilik eseri, yani muzikantlarınki risalasını yazganlığı bilen alaydı şöhretlengen, bizninki tarih, edebiyat ve sanat tadqiqatlarımızda özününki mutlak birinci derecelik material sübut kıymetini yo'qotmaydigan eser Tavarihi Muskuyundur. Tavarihi Muskuyun muzikantlar tarihi edigenlik bulup, bu eserini yazgan Abdur bolsa 19. eserininki aldınғы çarıkı tuğulup keyinki yerimizde vafat olgan bizning dаңlıq şairimiz ve tarixçimiz Molla İsmetullah bin Molla Nimetullah Möcizidir. Möcizi özünki Tavarihi Muskuyun namlıq eserde bizning en kadimki devirden tatip bilingen muqamşünaslarımız, sazendi pirlerimizni özünki davada tarix sübut hatırlap menip Uygurlarınki muzikçilik ve medeniyet tarihi da nayet moyun paydalanış kıymeti ega bolgan bu eserini yazıp çıkkan. Tavarihi Muskuyundan keyin yana Uyghur klassik edebiyatıda özünün satirik eserleri bilen yepyeni bir bədii kıymet yaratkan Uyghur klassik satirik edebiyatınınki en yaxşı vekili ve namunlardan biri bolgani Ahmet Şah Qarqashdir. Ahmet Şah Qarqash bizninki Xotanning Qarqash naisidan bulup, bu özününki bir türküm satirik şiirleri bilen Uyghur klassik edebiyatı alaydı gevrilinip turdu. Bulupmu onun Nazar-ı Muhtemir Hayat namlıq, yani Yaman Attaqıda Qısa namlıq meşhur satırisi Uyghur klassik edebiyat tarihideki en meşhur satıradır. Yani edebiyatının tesirçallıqını, güçlüklikini o kadar güçlük bir revişte ifadəlep bergen bir şiirdir. Ondan başka Ahmet Şah Qarqashning yani Meyveler Münazirası qatarlıq bir türküm isil bir satırlarını yazganlığı ma'lum. Onu dedik yani bizninki bu 19. esrinin ahırlarına vekillik kıldıgan dаңlıq klassiklerimizden biri bolsa, bizninki qağılıqda yaşap ötken Tecelli Hazretimdir. Tecelli Hazretim tibabetçilik, astronomiya, matematika, tarih, grammatika, ilmi nücum qatarlıq köp degen sahalarda yetişken, bir ömür şagirdlarını terbiyeleyen bizninki 19. esrdeki medeniyet, marif, tibabet ve astronomiya sahadaki köplegen sahalarımızdan boşluğunu toldurgan yetuk bir alimdir. Alimnin bizge kaldırıp ketken bütün sahalar boyunca köplegen eserleri medeniyet zorunluklarda Nevrisinin koldan tatip Xitaylar tarafından köydürütülgenligi ma'lum. Gerçi şundak bolsa-mı Abdurning bizge yetip kelgan eserlerden biri öz yazgan Berk Tecelli ve Berk Mucelli degan şiirlar toplumudur. Tecelli'den keyin bizninki yana bir klassik edibimiz bolsa 1836 yıl tug'ilib 1917 yıl vafot olgan Aksu Bayning Sayramiysi bolgan Molla Musa Sayramidir. Molla Musa Sayrami özünün burunki eserlerini yazgan, Tarihi Reşidin yazgan Mirza Haydar Muhammad Kuragan, Şah Mahmud Jo'ras ve möcizlarga varislik qilib bir bütün Uyg'urlarning tarixini nayet yaxshi bir uslubda intayin singishlik, ravan, yengil bir tilda yazıp çıkan bir tarixchidir. Gerçi Molla Musa Sayrami özünün eserini en başta tarihi eminiye deb algan bolsa-mı, lekin keyingi davrlarda öz yazgan bu kitapның bazı bir kemçiliklerini toluqlab, hatalıklarını tüzüp, Tarihi Hamidi namında 1906 yılı resmi yazıp tamamlagan. Tarihi Hamidi biz Uygurlarınki bir bütün tarihini nayeti callıq, bədii bir revişte özümüzün tarihçiler tarafından yazıp kaldırılgan tunci müfessel tarih kitaplarımızdan birisidir. Uyghur klassik edebiyatı degan vaqtimizda bizninki tupraklarımız yetişip çıkan minglarca ediplerimiz var, edibelerimiz var, tarihçilerimiz var, edebi tercümanlarımız var. Biz bu kıskığını bir dersikimizde hemme edeplerimizni tonuşturuş imkaniyeti erişemegenligimiz üçün körürmenlerinki vaqtini ep koymaslik, şundaqla Uyghur klassik edebiyatını bir kadar ixchamlashtirish maqsadida faqat Uyghur klassik edebiyatiga en yaxshi vekillik qila oladigan bir turkum nayet az sondagi nadir klassiklarimizni tonuşturishdan ko'paylandik. Biz bundan keyingi dersimizde 20 asr Uyghur edebiyatini tonuşturishga tirishimiz. Diqqatinglar keyingi dersimizde bo'lsin.